Şanba günü London'da İsrail Madrimov, Michel Soro revanchini o'tkazdi. Esingizda bo'lsa, dekabrda Toshkentda Madrimov Soroni 9-chi raundda texnik nokautga uchratgan. Lekin fransiyalik bokschi norozilik bildirib, revanch talab qildi. İsrail esa unga tezkor revanch berdi. O'sha revanch kuni esa 9-iyul etib belgilandi. Media kunlar ham boshlanib ketdi. Bugun 1-chi stardam. Madrimov 27 yosh. Professional boksda 8 marta jang o'tkazgan, mag'lubiyat yo'q. 6 martasini nokaut evaziga g'alaba qozongan. Michel Soro 39 yosh, 35 marta jang o'tkazgan, 24 tasini nokaut evaziga g'alaba, 3 marta mag'lubiyat, 1 marta durang. Soro uzoq yillik faoliyatida o'sha kungacha biror marta muddatidan oldin yutqazmagan. Yana aytish kerakki, Madrimov birinchi jangga nisbatan yaxshiroq formada bo'lish kerak, chunki o'shanda jarohatdan keyingi adaptatsiya jarayonida edi. Jang 12 raund etib belgilangan. Hamiltonimizga tezkor fizika kerak bo'ladi. Omad Isroil. Do'stlar, video davomida hamyurtimizning ushbu jang haqida oxirgi intervyusi va jangni qayerdan jonli efirda tekinga ko'rish mumkin bo'lgan ma'lumotlarni batafsil yoritib o'tamiz. Shunday ekan, videoni oxirigacha ko'ring. Proligimiz homiysi xalqaro bookmakerlik kompaniyasi. Bu yerda siz turli xil janglarda va matchlarda o'z g'olibingizni aniqlashingiz mumkin va mo'maygina daromadga ega bo'lasiz. Kommentariyada yozilgan ssilka orqali ro'yxatdan o'tib, registratsiya jarayonida promokod joyiga tahlil MMA kalit so'zini kiriting. Va 1-chi marta hisobingizni to'lganingizdan so'ng sizga eksklyuziv tariqasida 1 million 300 ming so'm bonus puli taqdim etiladi. O'tish manzili kommentariyada bo'ladi. UFC yengil vazn toifasi mutlaq chempioni Charles Oliveira yanvarda asosiy da'vogarlardan biri Islam Makhachevga qarshi oktagonga chiqishi mumkin. Islam va Habib anchadan beri Oliveiraga ov boshlashgan. Lekin promotion va Dana White bunga shoshmay turib, Conorning qaytishiga ishora qilgandek edi. Nurmagomedov o'z do'stiga chempionlik jangini taqdim etishning boshqacha yo'lini tutdi. Makhachev Braziliyaga borib, braziliyalik chempionni braziliyacha jiu-jitsu uslubida yutishini aytdi va bu yurish ish berdi. Charles reaksiya bildirdi. Makgregor bilan pullik jangni atmen qilib, Makhachevni yanvarda o'z yurtiga chaqirdi. Albatta, buni Habib Islam va hatto chempion Oliveira ham hal qilmaydi. So'z navbati UFC prezidentiga. U nima desa shu. Habibning gapiga qara. Islam Makhachev bilan Braziliyaga boramiz. U braziliyalik chempion bilan jang qiladi va uni Braziliya jiu-jitsu uslubida yengamiz. Mayli, gap bunday. Ular buni juda xohlashyapti. Chempionga yetib olsin. Men ham chempionning ketidan yugurganman va men hozir chempionman. Mayli, men roziman. Kerakmidi shu? Unday bo'lsa, ushbu jangni rasmiylashtiramiz. Endi quloq sol. Yanvarda Braziliyada urushamiz. O'zing shuni xohlaning. Habib, endi sen eshit. Sen 3 marta janglarimda mag'lub bo'lishimni taxmin qilding va bularning barchasi noto'g'ri chiqdi. Islamni bo'g'ib qo'yaman yoki nokaut qilaman deb o'tirmayman. Lekin uni aniq yutaman. Bu divizyondagi eng katta muammoning nomi bu Charles Oliveira. O'zing shuni xohlading. Makgregor varianti unutiladi. Braziliyada Charles Oliveira Islam Makhachevga qarshi. Shu jang kerakmi? Men seni Braziliyada kutib olaman. Isroil Madrimov Michel Soroga qarshi o'tkaziladigan revanch jang oldidan matbuot anjumanida ishtirok etdi. Sen men birga ishlagan eng ajoyib bokschilardan birsan. Londonda o'zingni qanday his qilyapsan? Revanch haqida qanday fikrdasan? Birinchi marotaba Londondaman. Bu yer menga yoqdi. O'zimni yaxshi his qilyapman. Jang haqida gapirsak, men tayyorman. Shanba kuni ajoyib jang namoyish etmoqchiman. O'tgan safargi jangda bahsli vaziyat bo'lgandi. Bu jang senga Charlo bilan uchrashish uchun imkoniyat berishi mumkin. Birinchi jang Toshkentda qiyin o'tgandi. Gong bilan bog'liq masalalar bo'lgandi. Umid qilamanki, bu safar yanada yaxshi jang ko'rsataman va muxlislar jangdan zavq olishadi. Charlo maqsadim bitta. Chempionlik kamari. Shuning uchun ham bu yo'lda men barchasiga tayyorman. Dedi hamyurtimiz Isroil Madrimov jangdan oldingi intervyuda. Do'stlar, katta ehtimol bilan ushbu jangni O'zbekiston telekanallaridan jonli efirda berishmaydi. Lekin muammo yo'q. Ushbu jangni DAZN Boxing'ning tekin ofitsial saytlari orqali bemalol ko'rishimiz mumkin. Ushbu jangni ko'rish uchun Telegram kanalimizga o'tib qo'ying. Telegram kanal orqali barcha ma'lumotlar, jonli efirlar, press konferensiyalar haqida to'liq ma'lumot yoritib boramiz. Siz ekranda ko'rib turgan Telegram kanalimiz opisaniya yoki kommentariyada bo'ladi. Murodov Professional Ligasining 6-chi turniriga ham 2 kun qoldi. Jang 9-iyul kuni soat 18:00 da boshlanadi. Turnirning hozirgi aktual kardi bilan tanishing.